bu reklama emas sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi bizda soch va soqol o'stiruvchi zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar bundan tashqari jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga teri kasalliklari yuzdagi toshmalar ugrilar psoriaz ekzema va petiligo ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud moskva hamda sankt peterburg shaharlariga metrogacha bir ota yetkazamiz va rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz o'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud assalomu alaykum aziz muxlis aqsh va isroil ukrainaga patriot tizimlarini yetkazib berishni muhokama qilmoqda aqsh isroil va ukraina bir nechta patriot havo mudofaa tizimini kiyevga topshirish bo'yicha muzokaralar olib borilmoqda qayd etilishicha ukrainada sakkiztagacha havo mudofaa tizimini qabul qilish mumkin isroil juda ko'p tizimlarni hisobdan chiqarishni rejalashtirgan chunki ularning xizmat qilish muddati o'ttiz yildan oshgan ishdan chiqarilgan tizimlarni yangilarga almashtirish rejalashtirgan edi biroq hozircha ular foydalanishdan chiqarilmagan gazeta buni isroilnin livandagi hizbulloh bilan ziddiyat keng ko'lamli urushga aylanib ketishidan qo'rqish bilan izohladi nashr manbalariga ko'ra patriot majmualarini ukrainaga topshirish bo'yicha muzokaralar vazirlar va boshqa yuqori lavozimli amaldorlar darajasiga olib borilmoqda yakuniy kelishuvga hali erishgani yo'q gazetaning uch nafar suhbatdoshiga ko'ra so'nggi haftalarda bu masalani aqsh davlat kotibi endoni blinken ukraina tashqi ishlar vaziri dmitriy kuleba bilan shuningdek aqsh prezidentining milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi jek salivan bilan ukraina prezidenti devoni rahbari andrey yermak bilan muhokama qildi agar kelishuvga erishilsa isroil katta ehtimol bilan tizimlarni aqshga keyin esa ukrainaga yuboradi deb yozadi gazeta shu bilan birga manbalar isroildan foydalanish chiqarilgan tizimlarning faqat bir qismini topshirish mumkinligini tan oladi